Hammaga salom bolalar, mana sizlar kutgan final boshlanyapti. Fransiyaga qarshi Ispaniya qonli pul finaldan keyin bu jang bilmadim yonishi aniq. Shundoq hozir pauzani bosinglar, finalda sizlarning taxminingizlar bo'yicha kim chempion bo'ladi? Eng yaxshi o'yinchi bilan eng yaxshi darvozaboni ham o'zingizning fikringizdan kommentariyada yozib qoldiringlar bolalar. Bo'ldi, finalni ko'ramiz. Let's go. Chempion bo'lamiz. Inshaalloh g'alaba bizniki bo'ladi. Oxirigacha bolalar 20 mingdan o'yin. Bolalar, qarang, sizlarga sir chetdan qaraganda mana bu sarri bilan sunnat ancha yuqori qolibdi. Glavniy ham ikkitasini yopib qo'ysanglar, Joni bilan Radik qilmayotdir, o'yinni. Ikkitasini yopsanglar bo'ldi. Oxirigacha tepish kerak. Bratki yerlatib tepsanglar gol ekan. Reallar. Havolat tur bo'lmaydi. Ha, bratki havolat ham uraman. Qo'ydik tanga. Ikkita chetikda ortamiz hali. Makasilar! Kontratakamiz mana bitta. Misol uchun 3-2. Ko'zmi? 2-2 bir chiqsa, ular qop ketyapti, prosta. Pas-pas na uchidim, pusi urib. Urlaring bo'ldi. Chamiz bo'ldi. 2-3. Rustam Makasilar! Uchov bolalar final Ispaniya bilan rozi Fransiya. Bu yil hayotda ham yutadi Yevropa va bugun ham xudo xolasa biz harakat qilamiz. Otasi shotda bolalar ko'rdilaring. Bitta kitob yo'qordim. Hamma nima bo'ldi? De Bruyne ko'rdilaring. Bunga pas berdi. Kommentda yozinglar Kevin De Bruyne. Yaxshi, bolalar. Mayli, gapirmayman. Bolalar, men Fransiyaga match o'tdi, nima qildi? Fransiya yutishini xohlay olmadim. Real gol urgan. Mahmud yoqimsiz, mayli yutsin. Ettimi karamak qaytdi. Hali xop bo'ldi. Hali xop qoldi. Tashlaydi chiqmaymiz. Thank you.
Tep ketibdi. Qo'li qaldi. Da, da, da. Qatib ketdi. Qatib edi va. Yo'q, podcast qaladi. Yo'q, o'p qo'ydim, qo'lim tegdi, qo'lim oyog'im tegmadi. Suv. Bu shovsan-da, ko'p shovsa. Yo'qotibsan, o'shanga aniq bo'ldi-da. Sen bittasini olib olsang bo'ldi, zo'r. Yalniga bermas, senga qaytarib beradi, yuraman hozir. Yo'q, men anta do'manman-da. Bittasini olading, ikkinchisiga olading, i pas bin. Sraz bittasini olding, ber. Sentrda turibdi Sara, anta Joni turibdi, men mashta turibdi. Sarıq verir şerə yox. Sarıq verməyibdi də. Qabra kelganım yoxdur. Mazza qoma yana. Yana
بیم الله نه بیم نه بول بول نه شد میکنم Zeyom, come on, do you France again or something? Get forward, be. Hear me. Okay, are you going to do it? Good this game, score this. Oh, Johnny, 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 Верина! Vamos, bolla, Fransa! Bizam bunu uchun yutgan edi. Ko'rdinglar? Kommentni yozinglar. Sizga qanaqa? Ikkita tarafga siz qoldi. O'zimiz xato qildik, yutqizdik. Sudya yig'asi chiqdi. Mana bolla Fransa chempion bo'ldi. Endi birinchi o'rin eng yaxshi o'yinchilarni aniqlaymiz hozir. Lutshiy vratar menimcha. Savol javobsiz, Maxa lutshiy vratar. Nechkari? Uchkari. Yevroni bombardiri eng ko'p gol urgan bilan men ham chempion, ham eng ko'p gol urgan o'yinchi. Xush. Voy, bombardir. Haqqoniy eng yaxshi o'yinchi 2 ta gol, 1 ta assist Joni. Va nihoyat Yevroni kubogi bo'ldi. Karim kapitan komandasi. Да. Уч карра. Лига чемпионов. Чого чемпионата? Европа чемпионата. Uchkara 5 shans, uchkara savol javobsiz. Bolalar Fransiyani tabriklab qo'yamiz bolalar. Haqqoniy chempion bo'ldi.
Agar sizlarga bu video yoqgan bo'lsa, bolalar, necha mingta like? 35 ming. Bolalar, mana aldab o'tirmaymiz. Agar mana shu video 1 hafta ichida 30 mingta like yig'sa, ko'p Amerikani qilamiz shu yerda. 30 mingta like. Muxlislar tayyormi? Bolalar, hammasi o'zingizlarni qo'llarda. 30 mingta like 1 hafta ichida va ko'p Amerikada shu yerda ko'rishamiz, bolalar. Nega? Argentina, Braziliya, yo'q. Keyingi videoda ko'rishguncha. O'yin zo'r bo'ldi, reaksiyalar zo'r bo'ldi. Asosiy tramalas bitirib oldik, formani ham oldik. Kattakon rahmat. Tartibli, itimiz qo'ydi, mana kesar, yutar, Shamshid akamni oldim, rahmat. Timur akani polni formasini oldim, rahmat. Anant boys.